Assalomu alaykum, Big Sajid kes kanali va men Aliman. Ko'pchilik ayollar qiziqtirayotgan savollardan biriga bugun to'xtalamiz. Nima qilsam erim faqat meni deydi, faqat meni yaxshi ko'radi, boshqani demaydi, boshqalarga qaramasin va hokazo. Bu ayollarning qiziqtirayotgan savollardan biri. İnşallah bu videodan bugün şu savollarga javob topasizlar. Bu video aslida rejadan tashqari, shunchaki bir hodisa bo'ldi. Bunga o'ziga yarasha, ya'ni bir kelin kuyov qisqasi uzoq muddat yaxshi ko'rishib, oila qurishgan o'sha kelin kuyov, kuyov to'ydan keyin sirasi yetib boshlab qo'ygan. Kelinga e'tibor bermay qo'ygan. Umuman 0. Qisqasi shu ayolim yaqin dugonasi telefon qilib maslahat so'ragan, shunaqa bo'ldi, nima qilay deb. Ayolim meni savollar bilan ko'mib tashladi. Qo'ldan kelgancha har tomonlama tushuntirib izohlab berdim. Xo'p, endi shu savollar bilamizki, ko'pchilikni qiziqtiradi savollar javobi. İyi bir narsalarımı ko'pincha ko'p videolarimda aytaman. Bu muammolar bizning hayotimizda hamma muammolar bor. Bizdan oldin ham bo'lgan va bizdan keyin ham bo'ladi. Biz ota-bobolarimiz bilamizki, donishmandlar bo'lgan, juda ko'plab hamma savollarga javob berib ketishgan. Onalarimiz ham o'sha juda aqlli bo'lishgan va juda ko'plab savollarga o'sha qizlar uchun, boshqalar uchun javob berib ketishgan. Shunchaki bu narsalarni o'rganish kerak, biroz qiziqish kerak demoqchiman. Endi asosiy maqsad kuchaytirgan bo'lsak, boshlanishga bir hikoya aytib bermoqchiman. Psixologik izohlardan oldimda. Qadimdan bir ayol, bilamiz, o'sha avvallari ham ayollarni qiziqtirgan. Tabibning yoniga kelibdi-da, menga debdi bir giyoh tayyorlab bering. O'sha davolovchi tabibning yoniga bordi. Menga tabib kimligini hamma yaxshi biladi. Menga shunday bir giyoh beringki, bu giyohni men erimga ichiraman. Erim bu narsani ichganiga faqat mana desin. Faqat meni yaxshi ko'rsin, mendan boshqasiga qaramasin. Menimcha tushunarli bo'ldi. Erim e'tiborni to'liq o'ziga olmoqchi. Boshqalarga erimga e'tibor bermasin, deyapti. Haligi tabib donishmand ekan, ayol kishiga uzoq qarab turibdi-da, keyin aytibdi: "Bo'pti, qizim", debdi. "Faqat bitta sharti bor", debdi. Nima sharti esa bir narsa kerak bo'ladi. Shu giyohga qo'shilayotgan asosiy elementlardan birini. Bu narsani faqat o'zing olib kelasan. Boshqa odamlar iltimos qilmaysan, sota olmaysan, o'zing olib kelasan. Hech kimni yollamaysan, o'zing olib kelishing shart. Nima ekan debdi. Arslonni tuki, o'sha juni debdi. Har bir ayol uzoq o'ylanib turibdi-da, keyin tubib topib kelaman debdi. Chiqib ketibdi. Keyin arslonni o'rganishni boshlabdi, kuzatibdi. Arslonga o'sha, bilasiz, o'sha arslon qayerda yurishini borib, o'sha uzoqroqdan ma'lum masofadan kelgani boshlanishiga 200 metrdan uzoqdan go'sht tashlab 200 metr uzoqda turibdi. Arslonni kuzatib oldiga tashlab. Hali arslon yibdi. Ertasigina go'sht olib boribdi. O'sha birinchi kun 200 metrda turgan bo'lsa, keyin ana 190 metr uzoqda turib, qisqasi kuzatibdi. Oxir oqibat qisqasi ma'lum muddatda, ana 2 oy deymiz, 3 oy deganda o'sha arslonga asta-asta yaqinlashib borib, qisqasi arslonga bemalol tegina olay turgan bo'libdi, o'sha sila olay turgan bo'libdi. Keyin shunday kunlar, o'sha maqsadi shu edi-ku, shu oldiga go'sht tashlabdi yaqinlashgan kunlarida. Arslon go'sht bilan ora bo'lgan paytda sekin borib o'sha tukidan kesib oldi qaychi bilan. Keyin haligi donishmand tabibning yoniga kelibdi. Otaxon, mana sizga olib keldim aytgan narsangizni, asosiy element deganingiz, shu narsadan olib keldim. Endi menga va'da qilingan o'sha giyohni tayyorlab bering. Haligi chol qizga qarab turibdi-da, qizim buni qanday uddalaydingiz? Sotib oldingmi, to'g'risini ayt, yo agar sotib olgan bo'lsang bo'lmaydi. Qanday qildik shu narsani? Keyin ayol bor gapni aytibdi. Man debdi, kuzatdim uzoqdan, go'sht tashladim, asta-asta yaqinlashdim, oxiri o'rgatdim va o'zimga o'rgatdim va oxirida o'sha siz so'ragan uchun juni tukini olib keldim sizga, debdi. Keyin haligi tabib o'sha ayolga aytibdiki, qizim, debdi, arslonni o'rganish uchun shu tukini olish uchun shuncha vaqt sarflading, shuncha vaqt o'rganding, u yerda katta xavf xatar bor edi, arslon seni yeb qo'yishi mumkin, lekin shu narsaga bording, o'rgatding, olib kelding. Sen asosiy maqsading uydagi eringni e'tiborini qozonish, mehrini qozonish edi. Arslon seni yeb qo'yishi mumkin, lekin ering seni yeb qo'ymaydi, u hayvon emas, yirtqich emas. Qisqasi ma'nosi shu bo'libdiki, nima eksang shuni olasan, deydi-ku. Bor e'tiboringni, mehringni ber eringga, eringdan shu narsalarni olasan. Bermasdan turib qanday olasan degan narsani olib ketdi. Ya'ni oddiysa,
Endi bir boshqacharoq izoh berayotgan bo'lsak, uzoqdan, masalan, birontasi kulib qo'yayotgan bo'lsangiz, u ham sizni kulib qaraydi. Bilamiz, insonning xarakteri shu, so'kkanga so'kadi, yaxshi gapirganga yaxshi gapiradi. Yaxshi gapga ilondan, yomon gapga pichoq qindan chiqdi degandek. Shunga taqalar. Qisqasi, e'tiboringni berib, bor e'tiboringni e'tibor olasan. Endi yana bir boshqa bir izohda aytib ketaman. Bu narsa bo'lgan narsa va bu narsa bilan men hech kimni hech narsa ta'riflamoqchiman, chunki misol aytmoqchiman. Angliyada bir olim, endi qachon bo'lganligi aniq esimda yo'q. Bu ancha aqlli olim ekan. Nima uchun debdi, bu musulmon ayollari hijob deymizmi, paranji deymizmi o'raydi debdi. Endi qaysi birligi hozir yodimda yo'q. O'sha bilganim, o'sha o'zimizning eski kinolarda ham bor. 100 polni o'ranib yurishadi. Shu faqat ko'zlari ko'rinadi, o'sha ayol kishini. Lekin o'sha ko'zining ustidan bir to'r tashlab oladi. Ko'zi ham ko'rinmaydi-da uni. U faqat o'sha o'zi yo'lni ko'rsa bo'ldi, uyiga borsa bo'ldi, eridan boshqa hech kim ko'rmaydi. Faqat o'sha o'zining oila a'zolari ko'radi. Bolalari, eri boshqa hech kim ko'rmaydi. Shuni o'rganibdi, qarach. Endi bilamiz, islom tarixi bor, o'sha payg'ambarlardan qolgan narsalar. Keyin o'rganib kuzatsa, har xil tajribalar o'tkazibdi. Tajribada shunday bo'libdiki, xulosa shu shunday bo'lib chiqyaptiki, paranjidagi ayollar go'zalroq bo'lar ekan. Ya'ni o'sha yuzi yo'q, hech kim ko'rmagan ayollar go'zalroq bo'lar ekan. Yuzlari nurli bo'lar ekan. Qisqasi shuni o'rganib, sababini o'rganib chiqayotgan bo'lsa, xulosasi shu bo'libdiki, ko'chaga chiqqanda o'sha ayol kishi o'sha o'ziga aroq berib chiqadi, bilasiz. Ko'chadagi erkaklar unga shahvat bilan qaraydi, har xil ko'z bilan qaraydi. O'sha har xil shahvat bilan qarashganda o'sha ayolning yuzidagi nur ketar ekan. Mana qarang, nima uchun bizda onalarimiz, o'sha ota-bobolarimiz, oilalari mustahkam bo'lgan. Har tomonlamada. Chunki ular o'zlaridan kattalarga aytganiga amal qilishgan demoqchiman bu yerda. Endi haliga mavzuga qaytib izohlab berayotgan bo'lsam, avvallari e'tibor bering, ayollar, o'sha onalarimiz, kattalar ko'chaga chiqayotganda, o'sha men eski davrda nazar tutyapman, paranjida bugun yuzini hech kim ko'rmagan, u faqat eri uchun bo'lgan. Eri buni bilgan. Hozirgi davrda g'ir teskarisi. Pardozanda ko'chaga pardozanda chiqib chiqadi, ya'ni ko'chada eri uchun xohlash kerak deb, mani hamma xohlasin deb niyat qiladim, bilmayman. Lekin uyda qiyshiq basharasini yuradi. Endi noto'g'ri tushunmang, to'g'ri ma'noda aytayapman, ya'ni oddiy yuz bilan yuradi. Aslida kim uchun bo'yanish kerak? Eri uchun emasmi? Oddiy o'zingizga savol berib ko'ring. Aslida eri uchun bo'yanish kerak edi. Ko'chaga o'sha ko'pchilik e'tiborini tortmay turgan lojistika yuzini yopiqroq qilib chiqish kerak edi. Bor narsa eri uchun edi. Ancha bu ham ko'p narsani izohlab beradi. Lekin bizni davrimizda hamma narsa teskari bo'lib ketdi. O'sha g'arb, o'sha Yevropa filmlari sabab bo'ldi deymizmi? Biz ayollarimiz ham teskari ketdi. Ko'chaga bo'yanib chiqadi, uyda bigudin migudilari xunuk basharasini yuradi. Bu to'g'ri tushunmanglar. Bu yerda hech kimni haqorat qilmoqchiman, chunki izohlab bermoqchiman. Dangali aytayotgan joy dedi-ku. Dangal qisqa soda o'qib tushuntirib berishga harakat qilyapman. Ana o'zidan xulosa qilinglar. Avvalgilar paranja qilishgan ekan, chunki yuzlarida nur bo'lgan, chekularga shimshaq bilan qaramagan, ularning yuzini ko'ra olmagan. Endi uni qilolmagan taqdirlarda hozirgi narsa aytgan narsaga amal qilishlari mumkin. Ko'chada oddiy ro'molda ro'mol hech kim taqilamagan ota-bobolarimiz davridan bor narsa, misol uchun. Endi ba'zi bir eshak meros chiqadi-yu, bo'lib turadi, misol uchun men o'zimga ham aytishgan, bekmatov ko'chaga do'pi kiyib chiqqanimda, nimaga do'pi kiyib olgansiz, mullamisiz deb. Biroq biz kirish narsani qilmaydi, siz uchun asosiy o'sha xo'jayiningiz bo'lib turgan bo'lsa, ko'chaga oddiy kiyimroq kiyib, bo'yanmasdan chiqib, e'tibor tortmayotgan qilib, uyda bo'yanib yurganingiz menimcha ma'qulroq. Xo'p. Bu aytayotgan narsalardan maqsad o'sha boshida ham aytdim, bu muammolar oldin ham bo'lgandan keyin ham bo'ladimi? Bilamiz, oddiysi biron bir kasallik bo'lib turgan bo'lsa, o'sha doktorlarimiz ko'p aytishadiki, kasallikni davolashdan ko'ra deydi, kasallikni sabab keltirib chiqayotgan sababini yo'qotaylik, kasallik o'z-o'zidan yo'qolib ketadi deydi. Yana bir narsa. Ayollarimiz juda aqlli bo'lishgan. O'sha Gippokrat qasamimiz shukrlanishcha deymiz-ku, o'sha adashmasam Gippokrat qizlaridan bir qizining ismi Higeya bo'lgan.
ayollarimiz biladigan o'sha gigiyena so'zi aslida o'sha higiyena ismidan olingan. O'sha kasalliklar kelib chiqayotgan sababini o'rganganligi uchun, o'sha olma bo'lganligi uchun adashmasam birinchi shifokorlardan biri bo'lgan o'sha o'zining davrida. Nima demoqchiman? Bilim o'rganish, intilish bizning davrimizda hozirgi kunda yo'q bo'lib ketdi. Biz ko'pincha hozir oqibatda ko'rayotganlarim faqat serialdan xulosa chiqarishadi. Lekin esdan chiqarmanglar opalar singillarim, aqllilik qilmoqchi emasman. Lekin tan olasizlarmi yo'qmi, kitoblar bu antivirus hisoblanadi. Shuncha siz Yevropa filmlaridan tushishi mumkin bo'lgan miyangizga viruslardan himoya qila oladi virus. O'zingizni shaxs kitob, o'zingizni shaxsiy fikringiz, dunyoqarashingizga ega bo'lasiz. Endi hammaning o'zini fikri bor, o'z fikrlarini kommentariyada qoldirishlaring mumkin. Endi yana bir narsa, aslida o'sha bunday qarab turgan bo'lsak, qizlar, ayollar bu narsani oldiroq o'ylash kerak edi. O'sha erni e'tibori haqida to'ydan oldin, o'sha yigitni uchrashishdan oldin. Nima uchun? Chunki o'sha yigit har qanday yigit ham o'sha yunaytgan odam tushunmaydiki, o'sha ayol kishi bor hamma narsasini tashlab keladi. Bor hamma narsasi deganimda, ota-onasini tashlab kelyapti shu uchun. Aka ukasini, singlisini hammani tashlab shu uchun kelyapti, shuni oilasiga kelyapti. Shu yigit uchun kelyapti. Lekin buni hamma yigit ham tushuna olmaydi. O'zi oilasini bag'rida e'tibor bermay turganlari ko'p. Bu narsani tushunish uchun biroz farosat kerak. Bular nima demoqchiman? Ya'ni kitob o'qisangiz, bilimli bo'lsangiz, o'sha odamni oldindan farqlashni bilasiz, farqlashni o'rganasiz va shunga qarab qisqasi odam ajratib, o'ziga kerakli bo'lgan sizga o'sha narsalarni tushunib e'tibor mehr bera olay turgan turmush o'rtog'i tanla olasiz. Hozirgi kunlarda ajrashib ketishlarning sabablaridan biri ham shu. Yigit boshqacha dunyoqarashda, qiz boshqacha dunyoqarashda yoki qizlarga nisbatan bo'lgan o'sha e'tiborda qiziqishni so'nib ketishiga ham sabab shu. Kitoblarni bir qizlarni bir qarashda o'qib qo'yish mumkin. Maqsadi niyatini. Avvalgilar yopiq bo'lgan. Yopiq bo'lgan degan ma'noda hamma narsani qizlarga bitta savol bering, noto'g'ri tushunmang. Bu ayol kishiga ikki qizlarga bitta savol bersangiz, biror bir narsa haqida fikringiz qanday desangiz, pulni aytib beradi. Endi podrobniy bu haqida izohlagim yo'q, menimcha уже tushunarli. Ortiqcha izohga hojat yo'lamoqchiman. Yigit kishi tushunishini xohlasangiz, o'zingiz ko'proq kitob o'qisangiz, qisqasi o'zingizga ham foydali bo'ladi, to'ydan keyin har xil muammolar ham kelib chiqmaydi. Keyin o'tmishga qaray turgan bo'lsak, o'sha azaldan o'sha odam ota va momo havoda qaray turgan bo'lsak, o'sha momo havoda ham o'sha har kuni bilamiz, odam ota qovurg'alarni sanab qo'ygan ekanlar. Shuning uchun qisqasi endi qovurg'a masalasida ozroq to'xtalmoqchiman. Ayol kishi kechik qovurg'adan yaralgan. E'tiborsizlik qilsang, qisqasi kechik o'sib ketishi mumkin. Bosim beray turgan bo'lsang, sinib ketishi mumkin deydi. Bu joyga nima uchun to'xtalyapman? Hozirgi kunda lekin teskari o'sib ketyapti. Ya'ni kuchli ayollar ko'payib ketyapti. Ayollar kuchli bo'lish xohlayapti, lekin aslida zaif edi. Men kuchli bo'lish deganda bilimni nazarda tutmayman, menga e'tibor beringlar. Bilim kitob o'qishga hech kim hech qachon qarshi bo'lgan, naprot za bo'lgan hamisha. Chunki dunyo qarashlaring o'zgaradi, yuqorida ham aytib o'tdim. Bu yerda boshqa narsani nazarda tutyapman. O'zini ayollar erkaklardan ustun qo'yishni xohlaydi. Erkaklarda qisqasi bo'ysundirishni xohlaydi. Mana shu bir narsa aytib o'tay. Ayollar ham ikki xil qisqasi turi ko'p-ku, endi asosiysi ikki xil nazarda tutyapman. Ahmoq ayol erini doim o'sha bo'ysundirishni itoat qildirishni xohlaydi. Qisqasi oxir oqibat itoat qildirib olgandan keyin, quliga aylantirib olgandan keyin, lekin boshqa tomonni o'ylamaydi, o'zini qulini xotini bo'lib yuradi. O'zini qulini xotini bo'lib yuradi. Aqlli ayol esa o'sha oddiy yigit bo'lay turgan bo'lsa ham, qanaqa holatda bo'lsa ham, o'sha erini shoh darajasiga, qirol darajasiga yetkazishga harakat qiladida, qirolichasi bo'lib yuradi. Erkak qilay turgan ham, qaroyib qilayotgan ham xotin degandek, mana shu bu narsalarni oldin ham eshitgansizlar, o'qigansizlar, shunchaki ko'pincha e'tiborsizlik qilib qo'yamiz, xuddi bizga aloqasi yo'qdek. Mana shu to'g'ri tushunasizlar buni ham. Keyin ba'zi vaqtda o'sha chetda yurganimizda, mani to'yimi arafasi edi, Turkiyada yurganimda, uylanayman deganimda bir-ikkita yosh ko'chalar bor, aka qizlarga qanday ajratish mumkin va hokazo deb savol berar edi. Qisqa sodda qilib izohlardim.
boyda kızı sepi bilen, kambag'allik ko'rki bilen derdim. O'sha bilasiz har mahol bor. Sochin boyda qizni kambag'al qizga qarshi qarttir deydi. Boyda qiziga shalg'ami bir narsa artdi deydi. Chunki u qaldiroq bo'lganligi hisobiga. Ya'ni o'sha maqollarda har birida ham juda katta ma'nolar yashirilgan. O'sha bobolarimiz, ota-bobolarimiz bekorga aytib ketmagan. Afsuski lekin hozir yigitlarda ham dunyo qarash o'zgarib ketdi. Har xil bo'lmag'ir Yevropa seriallarining sababi ta'siri deyishimiz mumkin. Juda ko'p yigitlarni ko'rdim chet elda. Misol uchun oson boylikka erishish, go'yoki bir kampirga bo'lsa ham boy kampirga uylansin-da, keyin u kampir tezroq o'lsin, buni boyligiga ega bo'lsin. Yoki unga bildirmasdan kelib buyoqda uylanib baxtli yashaydi, shunchaki borib kampirdan xavrob turadi. Noto'g'ri ahmoqona dunyo qarashlar bor. Bunga endi juda ko'p omillar bor. Albatta biz nafas olayotgan atrof muhitimiz, bizni o'rab turgan odamlar, tanishlarimizda ta'sir ham bizga juda katta bo'ladi. Bunga hech qanaqa shashib qo'ydim, chunki tavsiya qilardim, iloji boricha kitob o'qib turgan kitobxonlardan do'stlar orttirishlaringni, bu o'zlaringni foydalaning uchun. Bu juda ham yaxshi. Ya'ni bu gapim bilan men hamma boylarning qizi ham shunaqa demoqchiman, ya'ni sefi bilan keladi, o'g'irt ahmoq demoqchiman. Albatta har tomonlama yetuk, ham boy, ham o'ta aqlli qizlar ham ko'p, shunchaki asosiy qismi nazarda tutilyapti, chunki hozir bilamiz, oxirgi paytlarda o'sha hech kim bu kitobga qiziqmay qo'ydi. Hammasining fikr xayoli bittada. Kitob o'qib turganlar kamayib ketdi degan narsani o'rtaga tashlamoqchiman. Xo'p, endi ayollar o'zlaringa bir yana savol berib ko'ringlar. Bunday olib qaray turgan bo'lsak, e'tibor juda qimmatli narsa-da. Buni menimcha bilganlaring uchun shu videoni ko'rib o'tiribsizlar. E'tibor juda qimmatli narsa, bebaho narsa. Shu e'tiborni sizga berish uchun siz unga nima bera olasiz? Savolni o'zingizga berib ko'ring. Hamma bergan narsani beray turgan bo'lsangiz, demak sizga qiziqish kamayar ekan. Xo'p, hamma bermay turgan nima bera olasizki, o'sha e'tibor sizda qolsin. Boshqa ayollar bera olmay turgan nima bera olasiz? Albatta bu o'sha aql, oqilalik, fahm, farosat bilan bog'liq. Har qanday erkak yo'ldan o'tish mumkin deyiladi. Xotini borini ham, qisqasi sevgilisi borini ham, va hokazo har qanday erkak yo'ldan o'tish mumkin, lekin ayolini chin dildan sevay turgan ayolga ko'mir qo'ygan erkakni yo'ldan urishni iloji yo'q. Menimcha bu narsani ham bilasizlar, eshitgansizlar, shunchaki noto'g'rishmalar bu quloqimizga kirib, bu quloqimizdan chiqib ketadi, e'tiborsizlik qilib qo'yamiz. Men bu gaplarni bilan aqlli qilmoqchi emasman, shunchaki o'zlaring bilgan narsalarni o'zlaringa bir eslatib o'tmoqchi bo'layapman, xolos. Kuchli ayollar masalasida menimcha tushunarli bo'ldi. Har qanday kuchli ayol ham bir erkakda, qisqasi kuchli erkakda yelkasida bosh qo'yib dam olishni xohlaydi. Lekin o'sha o'zining erkaklarni butun qo'shga harakat qilganligi sababli kuchli erkaklar uzoqroq ketib qolishi mumkin, zaif erkaklar qolishi mumkin. Menimcha tushunarli bo'lib qoldi. Nima demoqchiligim, zaif erkaklarda ichida keyin yana kuchliroq bo'lishga harakat qiladi, hayoti o'tib ketadi. Baxtsizlik nazarda tutsayman. Tushunganda esa kechiroq bo'lishi mumkin. Zayıf erkeklar ko'payib ketdi. Tamam, o'tirishmaylar. Endi yana bir narsani aytib o'taman. Keyin bu bilaman, hech kim hech narsaga da'vat qilmoqchi emasman. Shunchaki men o'zimda shunday narsa bor. Siqilsam, asabiylashsam. Endi hammaning o'zining privichkasi bo'ladi-ku. Lekin onamda ham bor. Onam bu narsani menga ko'paytardi. Siqilsang, bolam, asabiylashsang, salovat ayt deydilar. Salovat aytishdi, men o'sha o'zimizda Muhammad Solih Muhammad Yusuf hazratlari bor edi, shayx hazratlari, shu hazratlarni nimalarda ham ko'rdim. Juda ko'p foydali tomonlar bor. Ya'ni o'sha bir qavm keladi, adashmasam, bizni qavmimizda deydi, yomg'ir yog'mayapti, och qolib ketdik desa, ularga ham salovat aytinglar deydilar. Boshqa bir qavm keladida, qisqasi bizda deydi, o'sha bolalar bo'lmayapti, qisqasi desa, ularga ham salovat ayt deydilar. Adashmasam, Hazrat Usmon mo'lla shu salovat aytinglar deganlar, o'sha payg'ambarimizga salovat aytinglar, Allohga takbir aytinglar, o'sha subhanalloh subhanalloh alhamdulillah alhamdulillah deylar. Endi men bu diniy tomondan chuqur bilimga ega emasman, xato kamchiliklarim ko'p, shuning uchun oldindan uzr so'rayman. Shunchaki menga onam ay ko'paytirgan narsalarni misol qilib aytyapman. Asabiylashgan paytimdagi biron bir muammo uchragan taqdirda qo'limda kelmayotib turgan masalalarda yoki qisqasam yuqorida aytganimdek ko'pincha shunday subhanalloh subhanalloh alhamdulillah deb yuraman. Endi har kimning o'zini dunyo qarashi, yechimi bor.
o'zlaringda fikr xulosalaringda qilasizlar deb umid qilaman. Endi ayollarda yana bir qiziqtirayotgan narsa go'zal bo'lish uchun, ya'ni erini o'ziga qaratish uchun go'zal bo'lish kerak, chiroyli bo'lish kerak. Chiroyli bo'lishi nima kerak? Erini e'tibor bo'lsa, ayol kishi har qanday ayol chiroyli ketaveradi. Aytadi, xunuk ayol yo'q, o'ziga e'tibor bermayotgan ayol ko'p deydi-ku. Endi bog'liqlik shundaki, eri qarasa, undan xursand bo'lib, o'zidan ko'ngli to'lib, chiroyli boraveradi. Eri qaramasa, o'sha ayol kishi uchun e'tibor xuddi bu gulga quyilayotgan suvday deydi-ku. Ya'ni suv bo'lmasa, bilamizki, gul so'ladi. Ikki misol uchun boshqacharoq bir rasm bor edi. Men yaqinda bir ko'rganim, e'tiborsiz qolgan ayol degan. Xuddi maymunga, hayvonga aylanib qolgan. Noto'g'richimaydi, hech kimni yerga urmoqchi emasman, shunchaki erkak kishiga ham o'sha e'tibor berilmasa, ayol kishiga ham qisqasi e'tibor berilmasa, mehr berilmasa, oxir-oqibat e'tiborsiz, mehrsiz har qanday insonni deb qaraytirgan bo'lsak, hayvonga aylanib qoladi, vahshiy bo'lib qoladi. Endi yana bir yerda psixologik narsalarga to'xtalib o'tayotgan bo'lsak, asosiy narsalarga to'xtalayotgan bo'lsak, uzr, so'rashni javob yozishim kerak edi. Xo'p. Nimada to'xtalgandim? Psixologik narsa haqida, uzoqlash haqida bu narsa to'xtalgandim. Ya'ni bu narsa ham ko'p kerak bo'layotgan narsalardan biri. O'sha ko'ngilni olish masalasida. Ko'pchilikning dunyo qarashi biroz noto'g'riroq bo'ladi, ya'ni o'sha kelinlar o'sha yangi oilaga borib tushganda yoki sochim biz kattalarga o'zaro munosabatimizda bir erkaklarga ham tegishli narsa. Ya'ni sochim o'sha eringizga ham keyinchalik maslahat berishingiz mumkin degan ma'noda aytayapman. Ba'zi insonlarga yetib yurganmisiz, ba'zi insonlar bilan gaplashsangiz gaplashgingiz keladi. Ba'zi bir insonlarni yoniga borgingiz kelmaydi, yaqinlashgingiz kelmaydi. Shunaqa bir qo'pol, xo'rs odamlar bo'ladi. Ularda farqi nimada deb o'ylaysiz? Endi bir nechta turlari bor. Birinchisi ilmlilik, ilmli odam o'sha mayin bo'ladi. Ilmsiz odam sal baqiroqroq, jahldorroq bo'ladi. Bu birinchi xulosa, yuzaki xulosa. Endi ikkinchi tomondan xulosa kerak turgan bo'lsak, boshqacharoq versiyasiga jahldor odam, qahrli odam nima uchun jahldor, qahrli bo'lib qoladi degan savol tug'iladi. Ijora ko'rganmiz. Chunki odam значит umuman mehr ko'rmagan. Deylik, men shunday odamlarni ko'rganmanki, ko'pchilikning nazarida juda ham jahldor, u odamga yaqinlashib bo'lmaydi, u odam juda ham yomon deb o'ylashadi, lekin aslida odamlar juda ham mehribon. Shunchaki ko'ngillari juda ko'p marta singan, aldangan, shuning hisobiga borgan sari tosh bo'lib ketgan. Menimcha, nima demoqchiligimni tushundilaring. Mana hozir kunda ham kuzatib turgan bo'lsalaring, ko'pchiligimiz chetda ham qo'polroqlarimiz ko'p, bir-birimizga ishonmaymiz. Avvallari yolg'on gapirishib, gapirishmagan, qisqasi aldanmagan, o'g'irlik qilishmagan, xudodan qo'rqishgan, o'g'irlarning qo'llarini chopishgan, toki bu narsani boshqa odamlar takrorlamasin deb bir qo'lli odamlar bilan o'tirishga or qilishgan. Aslida bizda ko'p narsalar o'zgarib ketdi. Men yana aqlli xumoqchimasman, chunki o'zim bilgan narsalarni, o'zim shaxsiy fikrlarimni izohlab beryapman. Ya'ni nima demoqchiman? Hamma qahrli deb hisoblagan taqdirda ham o'sha misol uchun ko'pincha kelinlarda qaynona bilan mojaro chiqishi mumkin yoki hamma bilan mojaro chiqishi mumkin, ya'ni yangi oila bilmaydi, qo'polroq bo'lishi mumkin. Lekin shu odamni siz ko'nglingizni bir og'olsangiz, menimcha mening dunyo qarashim, u odam qisqasi demoqchi bo'lganim juda yaqin bo'ladi siz bilan, sizga ishonadi va sizga hech qachon endi sabab o'zingiz yaratmasangiz albatta qo'pol muomala qilmaydi, hamisha yaxshi muomala qiladi. Har qanday odam ko'nglini olish o'sha insonni o'zini qo'lida demoqchiman, ya'ni bu qo'pol buni ko'nglini olmaydi degan narsa yo'q narsa. Har qanday odam ko'nglini olsa bo'ladi. Endi ba'zi bir omillar bor, ba'zi bir insonlar bu ko'nglini olmay turgan. Ya'ni ular butkul jaholatga botgan deyish mumkin, ya'ni kitob umrida o'qimagan, boshqacha atmosfera, do'stlik atmosfera deganim, o'sha atrofidagi tanishlari, do'stlari va hokazo bu tanolamizmi yo'qmi? Bizda tanishlarimiz, do'stlarimiz qisqasi bizning kelajagimiz, qisqasi biz kelajakda ular qanday bo'lsa, xuddi shunday bo'lamiz. O'tib ketmaymiz. Shukrga yo'qolamiz. Tanolamizmi yo'qmi? Misol uchun e'tibor berib qarang, hamma ajralib qoladi. Alkashlar alohida kurib qoladi. Uspeshni odamlar, ya'ni o'sha omadli kishilar boshqacharoq bo'ladi, biznesmenlar hammasi o'zining kurigi bor. Maktabdagi bolalar ham bo'linib qoladi.
boshqa narsa qiziqish uchun sportga qiziqayotgan bola alohida, o'qishga qiziqayotganlar alohida, yana bir boshqa narsa qiziqayotganlar alohida alohida bo'lib qoladi. Hamma joyda ham shunday demoqchiman, ya'ni o'sha kim bo'layotgan bo'lsa, o'sha do'stlarga e'tibor bering. Ko'ngil olmoqchi bo'lsangiz, do'stlar qanaqa, ularga nima yoqadi? O'sha asosiy maqsad shu bo'lyapti. Bunday qaratadigan bo'lsak, asosiy maqsad nafaqat erini ko'ngil olish, balki o'sha erini, yaqinlarini ham ko'ngil olish bo'ladi. Nima uchun? Chunki agar eringizni ko'ngil olishga harakat qilsangiz, lekin eringiz yaqinlariga qo'pol muomala qilgan bo'lsangiz, eringizni bilasizki, ko'ngli so'lib ketadi. Tasavvur qiling, eringizni ko'ngil olib hamma narsa qilasiz, lekin onasiga biroz, masalan, uchun qaramayapsiz yoki choy olib kelib berdigan vaqt olib kelib bermayapsiz, baqirtiryapsiz, haqqan erkakni ko'ngli so'lib ketadi. Men sizni yaxshi ko'rsin, ko'ngli so'lib ketadi. Masalan, men o'zimni olay turgan bo'lsam, oilamni yaxshi ko'raman. Oilam muqaddas narsa. Oilani aytadi, chunki shunday meni buzilmasin deydi. Rasmda ushbu video ham o'sha kimlargadir foydasi tegsin degan niyatda qilayman. Oila buzilganda o'sha bir yomon so'z aytilganda ashaloqdagi kursi qimirlar ekan. Shu darajada jiddiy, ya'ni demoqchi bo'lganim. Qisqasi, ota-ona o'zbeklarda endi biz ko'pchilik unutib qo'yapti, lekin aslida unutish kerak bo'lgan narsamiz, ya'ni shu zamonaviy qizlar deymizmi, qaynota-qaynotasiga qisqasi hurmat qilmayapti, e'tibor bermayapti. Bu narsasiz iloji yo'q, erkin hayotda ko'ngilni olmaysiz. Eringizni ko'ngilni olish niyatingiz bo'lsa, avvalo o'sha albatta, ko'pincha ko'p hollarda bilamizki, qaynota kelin taraf bo'ladi. Qisqasi, qaynona qaynotangizni ko'ngilni olishingiz kerak. Albatta, eringiz bilan birgalikda. Bizning mushugimiz ham chotib tipirchilashni boshladi. Uzr. Qisqasi, eringizni yaqinlariga ham qisqasi yaxshi muomala qilish kerak. Har tomonlama demoqchiman. Ko'ngilga yoqadigan taomlar va hokazolar va bilamizki, to'ydan oldin qiz va yigit bir-biriga turli xil sovg'alar qiladi. To'ydan keyin shu narsa to'xtab qoladi. Xuddi go'yoki hamma narsa tugadi degandek. Lekin aslida unday emas. Misol uchun bilamiz, e'tibor berilgan ayol eriga farzand sovg'a qiladi, misol uchun. Ayol kishi hamisha ikki bor qaytaradi degan narsalar bor demoqchiman. Ya'ni farzand sovg'a qiladi, baxtli bo'ladi, qisqasi oilani asosiy bunday ushlab turayotgan narsalardan biri farzand deydi-yu. Ba'zi bir oilalarda shu farzand afsuski erta bo'lmaydi, ya'ni vaqt bo'lmagan holatda har xil noto'g'ri tushunmovchiliklar bo'ladi. Bu holatlarda ham o'sha salovat aytib, biroz sabr qilish kerak. Hozir afsuski ko'p joylarda onalarimiz afsuski e'tibor berishmay qo'yishdi. Endi o'sha oiladagi muammolar sabab ro'zg'or tebratib keyin chet elga ketib, farzandlarga e'tibor bermay qo'yishdi. Hozirgi qizlarimiz afsuski avvalgilar oshxonada katta bo'lganmiz, hozirgilar internetdan, Instagramda katta bo'lishyapti. Erta turmushga chiqsa uni chiroyli ko'zlariga qarab erni qorin to'yib qolsa kerak-da, endi yo shunday deb o'ylaydimi? Manimcha nima demoqchiliklarimni tushunyapsizlar, qaysi tomonlarga borayotganligimni. Kelajakda o'sha farzandingizni baxti ham sizni baxtingiz bilan bog'liq, ya'ni siz farzandingizda biron bir muammo bo'layotgan bo'lsa, bilamiz o'zimiz ota-onamizdan bizga bir narsa bo'layotgan bo'lsa, tinch o'tira olishmaydi. Qisqasi, endi eng so'ngiga kelayotgan bo'lsak, nima demoqchiman? Bildikki, значит, qahrli, g'azabli, yomon odam bo'lmas ekan, shunchaki unga sabab bo'lar ekan. Lekin ularda ham ko'ngil olsa bo'lar ekan, endi johillarga yaqinlashib bo'lmaydi-ku. Bu xulosamizni to'xtatdik. Endi navbatdagisiga kelayotgan bo'lsak, asosiysi o'sha eringizni ko'ngil olish uchun, demak, inson avvalo o'ziga e'tibor berish kerak ekan. Bilim bo'lish kerak ekan. Shu dunyoqarash, oqila bo'layotgan bo'lsangiz, sizdan oqil fikrlar chiqayotgan bo'lsa, eringizni siz olg'a qisqasi kechiga sabab bo'layotgan bo'lsangiz, hamisha eringiz borgan sari sizni yaxshi ko'rib, yaxshi ko'rib boraveradi. Eringizga e'tibor bergan sari o'sha og'izga qaytargan, ko'ngilga qaytargan narsalarni qilaversangiz, qisqasi eringiz e'tibor qilgan narsangizni olasiz. Aytadi-yu, bu dunyo ko'zgudir, ko'raverasan, ne eksang, ekkaning o'raverasan. Inshaalloh ushbu video sizlarga foydali bo'ldi deb umid qilaman. Yana ba'zi bir fikrlarimda unutib qo'ygan, aytmoqchi unutib qo'ygan fikrlarimni balki videoda keltirib o'taraman. Opalar, singillarim, agar men unutgan narsalar bo'layotgan bo'lsa, kibron narsani xato aytgan bo'lsam, video izohida o'z fikrlaringizni qoldiringlar, qayerda xato qilgan bo'lsam, nimani xato qilgan bo'lsam. Bu shunchaki aytib o'tganimdek, hech qanday tayyorgarliksiz shoshilinch video bo'lib qoldi. Ya'ni o'sha maslahat so'radi. Yuqorida ham aytib o'tdim. Bilasiz-ku, o'sha biron bir muammo chiqqanda o'sha biz oldingilarda eslaymiz. O'sha bilgan narsalarimni aytdim.
i yana bir narsaki oxirgi paytda sochman tanishlarimni ko'rganim borganimda endi oxirgi paytda deganman 2 yil oldin qisqasi ancha muddat oldin ham keyingi davrda ham oxirgi paytda kuzatyapman o'sha kennaylarim va hokazolar tanishlar sizlarga kitob o'qing deytirgan bo'lsak bansada yotib zerikib ketdim deydi misol uchun har xil sabab tufayli bansaga yoki biron bir joyga borib qoladida yotib zerikyapman deydi kitob olib kelib beraymi kitob o'qiysizmi desa yo'q deydi nima desa kitobni ochsam boshim og'riydi aslida o'sha kitob ochib o'qimaganligingizni hisobiga o'tirishmay aqlli qilmoqchimisman ko'pincha boshimiz og'riydi mitta joylarga tupiklar kirib qolamiz ota bobolarimiz qilgan narsalarga amal qilmaganligimiz sababli manimcha videoni ancha cho'zib yubordim lekin umid qilamanki asosiy maqsad o'sha sizlarni savollaringga javob topdilaring shu videodan umid qilaman inshaalloh navbatdagi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar salomat bo'linglar alloh sizlardan ham rozi bo'lsin mandan ham rozi bo'lsin xayr